assalomu alaykum aziz muxlis uz kanalida yana bir ajoyib video tayyorlashga harakat qildik afsuski bu safar noxush xabarlar haqidagi video rolik tayyorlashga qaror qildik xususan 2022 yil 30 dekabrdagi yangi qarorga muvofiq bu 1 yanvar 2023 yildan yigirma uchinchi yilda o'zbekistonda krpvalyuta faoliyati batamom to'xtatilishi haqida qonun imzolandi bugun shu haqda gaplashib o'tamiz qaror imzolangandan so'ng bugun va kechadan beri baybit kriptovalyuta birjasi o'z faoliyatini o'zbekiston rezidentlari uchun to'xtatdi ya'ni ip adres va boshqa har qanday ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ma'lumotlarini joylashtirdi ya'ni siz baybit platformasiga kirgan paytingizda xuddi shunday menyu chiqadi ya'ni ip adres uchun ro'yxatdan o'tish va boshqa amaliyotlarni bajarish taqiqlangan hozir faqat bu yerda hisobi borlar uchun xizmat ko'rsatilmoqda ya'ni beshinchi yanvargacha xizmat ko'rsatiladi shundan so'ng o'ttizinchi yanvargacha hisobingizdagi pullarni içi yechib olish uchun ruxsat beriladi ya'ni e, visdrav tugmasi ishlaydi va boshqa funksiyalar umuman ishlamaydi hozir biz hisobimizga login qilib kirib ko'ramiz kür mana <laughs> ko'rishingiz mumkin man hisobimga kirdim afsuski lekin shunday jahli chiqayotgan narsa o'zbekiston yana monopoliya qilib Iı, yirik kriptovalyuta bvirjalarini bloklayaptida o'zini kriptovalyuta hamyonlari va boshqa narsalarni tiqishtirishga harakat qilyapti mana baybit allaqachon o'zbekiston uchun blokka tushdi e, asset bo'limiga kirsangiz ya'ni valet bo'limga sizning hisobingizdagi pul mablag'lari allaqachon yo'q qilingan yoki haligacha muzlatilgan holatda turadi hozir mani hisobimda hech qanday pul yo'q baxtga qarshi chunki vaqtida yechib olganman afsuski lekin juda judayam yaxshi kriptovalyuta birjasi edi bir <laughs> paytlar <laughs> bu yerda ming dollarlar <laughs> uch ming dollarlargacha pul ishlab bo'lgan edim yaxshi ko'rardim bu kripto kriptvalyuta birjasini birinchi chiqqan paytlar mazza qilib bu nimadan platformadan pul ishlagandim ya'ni bonuslar orqali afsuski endilikda bu kripto kriptovalyuta birjasi biz uchun xizmat ko'rsatmaydi juda judayam afsusdaman va treyderlar uchun ham afsusdaman chunki treyderlik savdo nimasia judayam ajoyib kripto kriptavalyuta birjasi edi dizaynlari boshqa nimalari har tomonlama juda judayam ajoyib tarzda tuzilgan platforma edi afsuski bloklandi va bizni elektron pochtalarimizga quyidagicha xatar xatlar kela boshladi mana bu o'zbekiston respublikasining ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi yanvardan kuchga kirgan qonuni o'zbekistonda bilan sotib olish va sotish bo'yicha barcha taqiqlar joriy etilgan ya'ni bu qonun bo'yicha taqiqlandi agarda ushbu faoliyatni amalga oshirsa agar bilib qolishsaar jinoiy javobgarlik yoki ma'muriy javobgarlikka tortilishi mumkin bo'ladi agar siz shu savolni tark etmoqchi e, bo'lmasangiz bu narsani ishlatavering faqat bu narsani hech kim bilmasin o'zingiz endi avvalgidek jimlikda kim -ba, hech kimga bildirmasdan turib faoliyatingizni olib boravering baribir hamma narsani yo'q qila olmaydi bular ming harakat qilishi mumkin lekin bizda yetarlicha kriptovalyuta birjalar bor bu. ya'ni besh yuzdan ortiq kriptovalyuta birjasi dunyo bo'yicha xizmat ko'rsatadi ba'zilari taqiqlangan lekin e, sex birjalar faoliyatini to'xtatsa biz dexdan foydalanamiz ham de ham sex bo'lgan kriptovalyuta birjalari ham bor coin to'qson sakkiz coin nex va boshqa platformalardan biz bemalol foydalanishimiz mumkin yoki trust meta maska banis va shu platformalarni ulab ular ishlatishimiz mumkin hech qanday xavotirli joyi yo'q lekin gigant birjalarni yopilishi odamga bir g'alati ta'sir qilarkan xo'sh bloklangan xuddi shunday uzmex uzuznexdan foydalanishni tavsiya qilyapti lekin afsuski uznex i birjasi ikki ming yigirmanchi yilda o'z faoliyatini boshladi deb e'lon qilingan xitoy investorlari va singapur hamkorlik tashkilotlari tomonidan ishlab chiqilgan lekin haligacha ishlamaydi u narsa undan umid qilishni foydasi yo'q xo'sh bizga xuddi mana shunday pochta xabar kelmoqda ni barchangiz ko'rishingiz mumkin 30 yanvar 2023 ming yilgacha ruxsat berildi va o'zbekiston uchun ushbu faoliyat to'xtatildi tamom. xo'sh buning asosiy sababi sifatida bb qonunlarni rukash qildi ya'ni mavjud o'qib beraman o'zi mavjud mijozlarga xizmat tartib soluvchi talablar tufayli endi ular xizmat ko'rsata olmasligi ma'lum qildi elektron pochta xabarnomasi besh kun o'tgach ular savdo qilishlar bloklanadi ya'ni sizga elektron pochta keldimi siz platformada savdo qil olmaysiz hech narsa qilaolmaysiz faqat pulingizni chiqarish uchun ruxsat beradi tm sizni ochiq pozitsiyalaringiz hammasi yopiladi avtomatik tarzda Iz, üp, e, ip manzili ro'yxatdan o'tishni taqiqlash allaqachon taqiqlab bo'lindi hech qanday endi ro'yxatdan o'tish imkoniyati yo'q baybitda faqatgina mavjud mijozlarga o'rinlarni qisqartirish va pul mablag'larini olish uchun tizimga kirishga ruxsat beriladi ya'ni bu ham yan, faqat vaqtinchalik tizimga kirishga ruxsat berilaekan biz hisolan tekshirishga ruxsat bermaymiz endi k identifikatsiya bunaqa narsalar bo'lmaydi o'zbekiston uchun uç, rezidentlar uchun taatamom tamam, taqiqlandi o'zbekiston uchun ikki ming yigira uchinchi o'ttiznchi yanvardan boshlab barcha uz manzillari uchun login o'chirilgan bo'ladi ya'ni biz tayyor hisobimizga ham endi kira kirolmaymiz o'ttizinchi yanvardan keyin ichida işte, qolib ketgan pullar ham shunday ketadi ungacha pullaringizni chiqarib olinglar agar shartnoma qoldiqlar mavjud bo'lsa biz ikki ming yigirma uchinchi yil o'ninchi o'n beshinchi yigirma beshinchi yanvarda yana xabardor qilamiz ya'ni uch kun yani, davomida yana hisobingizda pul qolgan bo'lsa uni chiqarib olish haqida sizga elektron pochta orqali bildirishnoma e'lon qilar qilingan xo'sh sizni afsus bilan ma'lum qilamizki mahalliy qoidalarga muvofiq baybit o'zbekiston restenga barcha mahsulot va xizmatlar taklif etishni to'xtatadi ikki ming yigirma uch beshinchi yardan boshlab hisobingizda faqat pul yechib olish funksiyasi mavjud bo'ladi agar hisobingizda qolgan pozitsiyalar bo'lsa sizga faqat o'z o'rinlaringizni qisqartirish va olib tashlashga ruxsat beriladi deb aytmoqda afsuski bloklanganini aytdi yani tushunib olinglar hech qanday foydasi yo'q bu ham endi z o'chirib tashlasak ham bo'ladi telefonimizni va kanalimizga ya'ngi post joyladik biz bondex ilovasi haqida ma'lumot bermoqchimiz qisqacha qilib ushbu ilova mayning qilish funksiyasiga ega va yaqinda tez orada baynesripvalyuta birjasida listing qilinishi kutilmoqda bundan tashqari to'rtta kripto valyuta birjasi allaqachon litsenziya olish uchun o'zbekistonga ariza topshirgan lekin qaysi ekanligi noma'lum haligacha endi kripto kriptovalyuta brijasidan yangi bonuslar taqdim etilmoqda ellik dollar depozit qilish orqali savdo qilasiz shartlani bajarasiz kamida 1 marta aylantirish imkoniyati beriladi va sizga 10 dollardan 200 dollargacha mablag' bonus qilib tushadi va bularni bemalol yechib olishlaringiz ham mumkin va turli xil vaucherlar ham tushish ehtimoli bor lekin yaxshigina harakat qilib ko'rsa arziydigan natijani beradi bor yo'g'i savdo qilayotgan paytingizda 25 sentlik komissiya sarflanadi monopolist davlatlar haqida ma'lumot berilgan berilganundan tashqari чрез bos e, bu haqida ma'lumot berib o'tilgan bu yani nft platformasi o'n dollardan to'rt dollargacha tarqatmoqda bemalol qatnashib ko'rishingiz mumkin to'liq ma'lumot postda qoldirilgan pvp airdropniash taklif etamiz ushbu ilovani yuklab olish orqali siz yaxshigina daromad olishingiz mumkin ya'ni n mayning qilish orqali pvp tokenlarni ishlab olasiz bundan tashqari xo'sh Shop saytini taklif etamiz yangi piramida. say ushbu saytdan ro'yxatdan o'tasiz ta imkoniyat beradi ta imkoniyatda 30 dollar yig'sangiz vip bir darajada sotib olasiz VIP bir darajada sotib olganingizdan keyin buniga 2 dollardan beradi va shundan yig'ilgan pulni har kuni chiqarib olishingiz mumkin sayt to'zicha to'layapti, faqat vip daraja olganlarga to'lab beradi xo'sh undan tashqari yangi yilga kiwi o'zbekiston ilovasidan bonuslar taqdim etilmoqda raqamli ro'yxatdan o'tgan paytingizda bizni raqamimizni ro'yxatdan o'tkazishga kirsangiz agar sizga bonus qilib beriladi yigirma ming so'm o'n ming so'm va boshqa vazifalarni bajarganingiz uchun turli xil bonuslar beriladi buni ham olishni tavsiya etamiz bizni kanalga obuna qo'yishni unutmanglar telegram kanalimizga siz uchun qiziqarli bo'lgan videolarni davom etishni boshlaymiz agar sizga video ma'qul bo'lgan bo'lsa kanalga obuna qo'yishni unutmanglar xayr salomat bo'ling lekin bloklanganiga afsuslanishnin hojati yo'q biz baribir ishashimizni davom ettiraveramiz xayr salomat bo'ling